Assalomu alaykum qizlijonlar. Bugun magazin aylanishga ketamiz. Inshaalloh. Bugungi ko'rinishim mana shunaqa. Qizlijonlar, hozir bankka ketyapman. Bankdan pul olib, mashinamga benzin qo'yib, keyin aylanishga ketamiz. Inshaalloh. Videonu koruşta devam edin. Hazır banka kevam ben. Bankım benden anca yine uzak. Uzayam. 15 minütli yol ettikten. Qilib ochuv bo'lsa bo'ldi. Yopilmasa bo'ldi. Qilib ochiq bo'lsin. For my account $70. We forgot to take a temporary card. Yeah. Can you give for my husband also? And is he here with you? No. We have to be present to get the temporary card. Okay. Yes. Okay. O'zi aslida mashinada borib aktivate qilishim kerak, lekin men hozir peshqon o'taman, chunki juda ham yaqin. Nima qilaman? Mashinani ovora qilib. Chunki ATM mana shu yerda joylashgan. Mashinka, pul yechib oladigan mashinkamiz. Mana shu yerda. Okay. Balans na ko'ramiz. Display balans. Nech pul bor ekan shu yerda? Okay, $1,080. Continue. No, chunki kartochkani aktiv qildim. Bizga boshqa kerak emas. Уже chiqib ketaman. Bo'ldi. Mana bo'ldi, endi aylanishga ketamiz. Benzin olamiz. Mana saqalib Macy'sga ketamiz. Macy'sni aylanamiz bugun. Macy's magaziniga keldik. Hozir parkovatsiya qilamiz. Vatana, vatana. Yetib keldik Macy's magaziniga. Birinchi qavatida ko'rpa to'shaklar sotadi. Pastelni mebellari lekin kachestvo jihatidan dahshat. Amerikada shunaqa solinadi ko'rpa to'shaklar, ya'ni mamnaqa ko'rpasi ustidagi va ichida mamnaqa nima deydi, adiol, nima deydi, o'shanaqasi. Keyin mamnaqa layni. Mana bu har kuni almashtiriladi. Matrasnik va 5-6 ta yostiqlari qo'yiladi. Bizda yoz bo'lishiga qaramasdan hali ham perchatkalar, shapkalar sotadi. Ajoyib. Covid uchun
Mana qa sayinlar qo'yib qo'ygan, odamlar bir-biridan uzoq-uzoq tursin deb. Parfümerli magazini, ya'ni odeli bor. Mana shu yerda hamma lyuks kosmetikalar sotadi. Lyuks kosmetikaga MAC kiradi. Mana bu yerda hamma kosmetikalar bor. Smashbox, Tarte kompaniyasiniki, mana bu Tarte. Mana bu Smashbox. Mana Tarte nikini ko'rsataman. Narxi, mana paletkani ko'rgan bo'lsangiz, mana bu yerda $9 turadi. Mana o'zi. Va boshqa narsalar. Kipligini o'zi necha pul turadi? $12 turadi. Keyin tartni mana shu anaqasi zo'r. Kichikroq yopishtiradigan zo'r. Hozir bitta shundan olishim kerak, chunki o'zimni kichikroq yopishtiradiganim juda xafa bo'lib qolgan. Ha, Too Faced bor bu yerda mana. Too Faced'ning yangi paletkasimi? Ayyo, bu prosta blush ekan. Bu yerda ishlatadi hamma. Ishlatib tashlaydi. Yuziga surtib ko'radi, bemalol hamma bo'yanib ketishi ham mumkin. Xullas shunaqa anaqalari, narsalari. Voy, izlab yotdim men. Mana ko'r, ko'rmasan deydigan odam yo'q. Bu necha pul? Bu $9 ekan. Hi. Are you fine? Yeah. On your Macy's today? No, I don't have. Did you say no? No. Okay, cash? Okay. Bilasizmi, yuzi quruqlar uchun mana shu krem juda ham yaxshi krem hisoblanadi. Klinik firmasiniki. Narxi necha pulligini bilmadim, chunki bu yerda yozmagan narxini. Qurib ketgurlar yozsa bo'lardi. Bilish uchun, lekin davolna qimmat. Bu ham lyuks kosmetikaga kiradi. Bu ham bu gelivisi bu yuzi yog'lilar uchun usti mattivi bo'lib turibdi, o'shaning uchun yog'li yuzlarga. Bu esa quruq yuzlarga juda ham yaxshi krem etib qo'yay. Olsanglar afsuslanmaysizlar. Keyin mana bu ham juda yaxshi deep hand cream yozgan. Bu qo'l uchun krem, bu qo'l uchun yo'q, bu nima emas. Men buni aytmoqchi edim mana. Mana bu ham juda ham zo'r yuz uchun, quruq yuzlarga ham, kombinirovani yuzlarga ham, yog'li yuzlarga ham zo'r ulajnayshi krem. Olinglar, bizga mana shu rasa yaxshi narsa. Mana bu ham yog'li yuzlarga to'g'ri keladi. Mana shu bu jelly deb qo'yibdi, hydrating. Bu yog'li yuzlarga yaxshi bo'lsa kerak. Xullas, bu esa losyoni. Lekin bular qimmat turadi, aytib qo'y. No. Juda ham yaxshi aniqa narsa olsanglar yaxshi bo'ladi. Yuzida problemasi borlarga mana bu brendni tavsiya qilaman. Estée Lauder brendi. Estée Lauder brendi. Mana bu narsa kechasiga ishlatiladi, kunduzi ishlatsa ham bo'ladi. Va mana bu narsadan tavsiya qilaman. Serumi nimagadir yo'q. Serumi yo'q. Bu lekin donasi mana $80 turadi. Bunisi esa $72 turadi. Serumi nimagadir yo'q. Mana shu narsadan ham olish kerak. Bu $64. Hozir men sizlarga kichikroq variantini tavsiya qilaman, agar bo'lsa. Kichikroq varianti. Mana serumi. Mana shu uchalasi, mana shu uchalasidan olish kerak. Rasmga tushirib olinglar. Mana shu chalasdan yuzida ajinlari bor ayollar ishlatsa, vastanovit qilib beradi. Bu yerda atirlar sotadi o'zi. Hozir Chanel'ga boramiz, Chanel. Короче, men sepadigan atir mana bu atirdan.
Mana shu atirdan men sepaman. Buni ko'pchilik adashtiradi qaysi atir bilan. Agar topsam. Mana bu yerda bor ekan. Hozir ko'rsataman sizlarga. Boya rozovisini ko'rdinglar-ku, u rozovi. Ha, mana, mana shu atir bilan mana bu atirni adashtiradi hidi. Hidi bir xil, lekin bu tualet nevada bu esa parfyum, настоящий parfyum. Bu stoyki, rassazor, lekin hidi bir xil. Faqat shansi mana bu yozuvi tillarang va mana bu yeri temirlik. A bunda esa mana bu yeri oq rang, bu yeri esa matovi, prozrachniy anaqa. Bu qimmatroq turadi. Bu yerda esa skidkaga tushgan yaxshi brenddagi obuflar keladi. Juda ham kvalitetsiyasi yaxshi obuflar bo'ladi bu yerda. Men bu tuflicha yaxshi ekan. Hangi shunaqa narsa yo'q qoldi. Lekin terlab ketsa kerak. $44 Ух ты, mana bunaqa tuflichalar yoqadi menga. Chiroyli ham. Bu nechi pul? Bu $50 ekan. O'zi aslida mana $100 turgan. Bunga hozir to'g'ri keladigan narsa yo'q. Men buni oldi chiroyli ekan. Qaranglar. Macy's'dan chiqdim. Endi H&M ga qarab ketyapman, chunki Macy's'da normal narsani o'zi yo'q. Tovba. Davayte Express ga kiramiz. Express'ni juda ham yaxshi ko'raman. Express har doim krutoy narsalar qo'yganini hech qizadi. Shu anaqani olsam mumkin deyapman. Qizlajonlar bizda ham Pandora bor ekan. Hozir kiraman Pandoraga. Pandora, Pandora. Aisha aytgandan men qiziqadigan bo'lib qoldim. Mana qizlajonlar xullas bugun mazza qilib magazin aylandim. O'zimga kerakli narsalarni oldim va sizlarga ham video qildim. Bugungi vlogim sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'linglar va keyingi video vloglarim va makeup tutorial, hijab tutorial hikoyalarimni kutib qolinglar. Hammangizga yaxshi kayfiyat tilagan holda xayrlashib qolaman. Xayr.